Assalomu alaykum, hurmatli san'at muxlislari, soz ishqibozlari. Qo'limdagi tor Ozarbayjonlik usta Yildirim Uzerli ishi. Usta bilan telefon orqali gaplashib buyurtma qilgandik, 22 kunda qo'limizga yetib keldi. Ish nihoyatda toza, ayniqsa jarangdorligi butunlay farq qiladi. Shunday sozlarni yasab, xalqlarimiz orasida qardoshlik aloqalarini mustahkamlab kelayotgan ustaga tashakkurlarimiz bo'lsin. Yana bir bor tor uchun minnatdorchilik bildiramiz. Ustadan mehmonimiz bo'lishlarini so'rab qolamiz. Sog' bo'ling, qo'lingiz dard ko'rmasin. Sochdan ketar bo'lsa charchab